Дорогие друзья, я от всей души поздравляю вас с самым добрым, самым светлым и радостным праздником, с Новым годом. Пусть старый год заберет все обиды, все невзгоды, и в новом году у вас будет как можно больше улыбок, счастья, добра и любви. Будьте счастливы, с любовью, ваша Лола, специально для сайта popcorn.uz и для радио Узбекин Таронаса. С Новым годом! Barcha yurtdoshlarimizni kirib kelayotgan yangi yil bilan tabriklaymiz. 2015-yilda amalga oshmagan orzular 2016-yilda albatta oshishini tilab qolamiz. 2015-yil baxtini topmaganlar 2016-yil baxtini topishini tilab qolamiz. O'zbekim taronasi va popkorn uchun maxsus. Barchangizni yangi 2016-yil bilan chin qalbimdan muborakbod etaman. Sog'lom ona va bola yilida biz onalarga nima kerak? Farzandlarimiz sog' bo'lsin, yurtimiz tinch bo'lib, osmonimiz hamisha musaffo bo'lsin. Yangi yilingiz muborak bo'lsin. O'zbekim taronasi radiosi va popcorn.uz sayti uchun maxsus. Barcha yurtdoshlarimizni yangi yil bilan chin qalbimdan tabriklayman. O'ylagan niyatingizga yetinglar. 2016-yil orzularga boy yil bo'lsin. Hamma nima yaxshi niyatlagan bo'lsa, o'sha niyatlarga yetursin. Yurtimiz tinch bo'lsin, osmonimiz musaffo bo'lsin. O'zi butun dunyoda tinchlik bo'lsin. O'zbekim taronasi popcorn.uz sayti uchun maxsus. Ulug'bek Rahmatullayev. Sog' bo'linglar. Avvalambor assalomu alaykum. Barchangizni yangi yil bilan tabriklamoqchiman. Eng asosiysi bu sog'-salomatlik, baxt, omad hech qachon sizlarni tark etmasin. Va albatta yurtimiz tinch bo'lsin, osmonimiz musaffo bo'lsin. Maxsus popkorn va o'zbekim taronasi uchun hurmat bilan Munisa Rizayeva. Kirib kelayotgan 2016-yil bilan chin qalbimdan bojalar guruhi nomidan tabriklayman. Nimaga o'ylagan niyatingiz bo'lsa, hammasiga deb yuringlar. Eng asosiysi yurtimiz tinch bo'lsin, yurtimiz tinch bo'lsa, biz sizlarga yaxshi-yaxshi ijod namunalardan havola etamiz. Tabriklayman. O'zbekim taronasi hamda popkorn.uz sayti uchun maxsus. Milliy azizlarim, yangi yilingiz bilan chin qalbimdan tabriklayman. Hammaga sihat-salomatlik, baxt va mehr-muhabbat tilayman. Specialno dla sayta popcorn.uz i dla radiostansiya O'zbekim taronasi. S Novim godom! Aziz yurtdoshlar, vatandoshlar, kirib kelayotgan yangi 2016-yil hammangizga muborak bo'lsin. 2016-yilda sihat-salomatlik, baxtu saodat, omad, o'zaro quvonch, mehr-muhabbat sizlarni tark etmasin. Xonadoningizdan yaxshi kunlar arimasin. Yurtimiz tinch bo'lsin, osmonimiz musaffo bo'lsin. Nimaiki orzu niyatlar, havaslar bo'lsa, hammasi 2016-yilda bekam-ko'st amalga oshsin. Va albatta yangi yilda yaqinlaringiz safi ko'paysa ko'paysinki, aslo kamaymasin. Sizlardan chin ko'ngildan muborakbod etamiz. Popcorn.uz sayti va O'zbekim taronasi uchun maxsus Sardor Rahimxon. Yangi yillar muborak bo'lsin. Я поздравляю всех с Новым годом. Желаю вам счастья, здоровья крепкого, чтобы вы всегда улыбались, чтобы ваши мечты всегда сбывались. Верьте в волшебство, оно обязательно-обязательно сбудется. Всем вашим семьям мира, добра, спокойствия, чтобы в вашем доме всегда царила любовь. И над нашей головой всегда было мирное и спокойное небо. С Новым годом! Специально для сайта popcorn.uz и, конечно же, для радиостанции «Узбекин Таронасы». С любовью, Саида. Yangi 2016-yil barcha yurtdoshlarimizga muborak bo'lsin. Xalqimizga baxt, saodat, tinchlik, har doim mana shunaqa tinchlik bo'lsin. 2015-yilda erisha olmagan niyatlaringizga 2016-yilda erishib yuringlar. O'zbekim taronasi popcorn.uz uchun maxsus. Aziz yurtimizning aziz insonlarini kirib kelayotgan yangi yil bayramidan chin qalbimdan tabriklayman. Omad tilayman. O'zbekim taronasi va popcorn.uz uchun maxsus.